Ha, to'g'ri. Uni kamsitishga sen haqqing yo'q. Kuni kecha Saidarametova 63 yoshini qarshiladi. Tug'ilgan kuni xo'jayinim Saida qo'yaman dedi. Minglab muxlislarning sevimli aktrisasi san'atkor bo'lishini xayolga ham keltirmagan. O'sha magazinga, do'konga ko'p kirardik-da, o'sha yerga ishga kirganman. Tasodiflar uning hayotida katta o'zgarishlar yasagan. O'zlarini tez qo'lga oladilar, shunaqa kuchli ayol. Kutilmagan tashxis qarshisida ham o'zini yo'qotib qo'ymadi. 90 yoshgacha rol ijro etaman. Ushbu oqshom O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Saida Rametova va uning yaqinlari bilan bolalik yillari, taqdir sinovlari va hayotni sevish sirlari haqida gaplashamiz. Saida opa, sog'liq, omonlikda ko'rish turganimizdan benihoyat xursandmiz. Xudoga shukr, xudoga shukr. Eng katta boylik salomatlik deb ko'p bor aytishadi. Lekin har doim ham buni mag'zini chaqmaymiz. Haqiqatan ba'zida shu sog'lig'imizni qadriga yetmaymiz. Bilmadim, yoki paloncha kasal bo'pti, men kasal bo'lmasam kerak, yoki ayo endi kasal bo'lsam bir dori icharman, tuzalib ketarman-da deb o'ylaydi-da odam. Lekin shundoq payt kelar ekanki, o'sha kasallik sizni ham chetlab o'tmas ekan. Kerak bo'lsa, yotqizib ham qo'yar ekan. Bu ham bir sinov. Albatta. Biz yosh bo'lgan paytimizda bobo buvilarimiz, amma xolalarimiz duo qilishsa, doim aytishardi-da, qo'l oyog'im o'zimga xizmat qilsin, deyishardi-da. Mana onamlar 85 yoshdalar. Doim o'zlariga shunaqa duo qiladilar. Bizga shu duolarda doim shu niyatlarni bildiradilar-da. Ayajon, qo'ying, mana xizmat qiladiganlar bor. Kelin, jiyanlar, nevaralar desam ham, qo'l oyog'im o'zimga xizmat qilib turibdimi? Men o'tirishga haqqim yo'q deb turib, kerak bo'lsa shu oyoq-boyoqni yig'ishtirib ham yuraveradilar, ovqat ham qilaveradilar. Bu menga ham deydilar, fizkultura bo'ladi deb qo'yadilar-da. 3 yil bo'ldi, men insult bo'ldim men. Mana bir tarafdan sal bo'ldi. Baribir yuriyman, ne qarayman. Qo'limdan bir narsa tushsa yig'ib olaman. Ya qo'ying endi, mana keliningiz bor, yo bir boshqa deyman, u bu deyman ham. Ha, endi mayli. Kelinim charchagan, u ham ishdan kelgan, u ham ishlab kelyapti. Men endi uyda o'zim qilaman, nima deb harakat qiladilar. Tushkunlikka tushsalar ham bilasizmi, imkon qadar bekitishga harakat qilardilar-da. Bizga ko'rsatmaslikka harakat qiladi. Lekin men sezardim o'shanda ham, o'sha bir yig'laganlarini, o'sha bir narsa ularni qiynayotganini, hamma narsa bo'ladi hayotda. Sezdirmasdilar-da, juda ham mehnatkash edilar, mehnat qildi. Har doim mehnat, mehnat, mehnat bilan. Akalarim armiya ketdi, qaraxat keldi, boshimda ko'p narsa o'tgan. 27 yil bitta joyda chekit yopishtiraydi men. Tamat, soksina, konferta kelaveradi, men o'tirgan joyda yopishtiraydim. Konserv zavodiga borib ishlaganlarda, o'sha zavodga borib ishlaganlarda 6 oylik, 7 oylik bola bo'lgan ekanman. Saidopam bilan ko'tarib borib, har 3 soatda emizdirib kelar ekanlar, eranmasdan. Hozir mana aytadilar-da, nimaga erishsanglar ham mehnat bilan, halollik bilan, poklik bilan shunaqa qadam bosinglar deb doim bizga shuni o'rgatinglar. Chunki bizani bobomiz ham xuddi shunaqa bo'lganlar-da. Juda katta tabib edilar. Ibn Sinoni anaqa yo'lini tutgandilar-da. Men ularga missistralik qilardim. Endi yoshligimga borganman-da baxtiyor. Masalan, o'sha paytda 5 so'm bersa, 2 so'm darrov qaytimini berardilar. Bobo o'zi shuni sizga atab berdi, niyat qilib berdi. Qaytimini olmayman deb shuncha ana qilsa ham qaytimini berdiz-a. Olib qo'yavermaysizmi? Bolam, men qilgan mana shu unga muolaja 3 so'mlik. Undan ortiq emas. Men undan ortig'ini olsam, uni haqqini yegan bo'laman, uni haqqini olgan bo'laman. Garchi u rozi bo'lgan. Ana, garchi u rozi bo'lsa-da, qarang. Onam qo'shiq aytishlarni yaxshi ko'radilar, doira chaladilar, o'zlari laparlar aytadilar, hayotni yaxshi ko'radilar. Juda ham hayotni yaxshi ko'radilar. Mana shunaqa indisga ashullar aytaydim-da, paxtada biz o'shanda paxtada hamma teropdi uzoq joydan. Men ovozim chiqganda endi direktor Mahmudov, u qimmat ovozi deganlar, u vaqtda Ganiyev edi familiyam.
Ganiva Zahro kelib, ibi shu qanaqa ovoz indiski ashullar aytibdi. Qanaqadi deganlar buni so'ng maktabda bo'lgandan keyin sahnada men ashullar aytaydim, teatr qilaydim 13-chi maktabda. Xo'jayinim qo'ymadi so'g'in. Institutni bitirmagan bo'lsalar ham lekin aktrisadan kam emas. Ayajon qo'shnilari yig'ib, doira cholib, laparlar aytib, qo'shiqlar aytib, aya shunaqa qilardilar. Osha pozitiv nimalari saydipamda ham. O'zi hammamiz biz shunaqa. Doira cholaydi baxtiyorim, bu o'ynaydi sug'un. Men ashulla aytaydim. Sayda opa, iste'dod onangizdan o'tgan ekan. Onamdan o'tgan, onamdan. Lekin san'atkor bo'lasiz deb o'ylashmagan. Yo'q, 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 hech ham o'ylashmagan. Men 10-chi sinfni bitirganimdan keyin yomon o'qimaganman, yaxshi o'qiganman. Kundaligimda har doim 5-5 bo'lishini xohlardim. Men o'zim sinfkom bo'lganman maktabda. Voleybol o'ynashga ham ulgurardim, futbol o'ynashga ulgurardim, basketbol o'ynashga ulgurardim, velosiped haydashga ulgurardim. Sinfni boshqarishga ulgurardim. Besh olishga ham ulgurardingiz. Besh olishga ulgurardim. Spektakllardan parcha qo'yib, o'shanaqalarni ham o'zim tashkil qilardim. Lekin o'qish tanlash masalasiga kelganda, savdo yo'nalishida. Ha. Tahsil olishni davom ettirganmiz. Ha, o'sha bitirganimdan keyin o'zimizni shunday Samarqandda pedagogik instituti bor. Ana shuni hovlimiz ro'parasida-da, o'sha pedagogistga topshirganman, ingliz tili fakultetiga. Mendan oldin rahmatli opam topshirgan edi, yangi ochilgan edi, o'zini kuchi bilan kirgan edi o'sha oliygohga. Yaxshi ko'rardi ingliz tilini. Menga ham yoqardi. Keyin men 5ta qizlarni, sinfdosh qizlarimni topshiramiz ingliz tiliga. O'qituvchi bo'lamiz, ingliz tilini o'rganamiz deb topshirtirdim dokumentlarni. Baxtiyorjon, imtihon kuni bormadim. Bilmayman, meni nimadir ushlab turibdi-da imtihonga bormayapman-da. O'sha yili magazini bor, 13-chi maktab bilan ro'paro. O'sha magazinga do'konga ko'p kirardik-da, o'sha yerga ishga kirganman. Ozgina mana shu sotuvchilik boshqa qilib, keyin mana shu Toshkent shahriga borgandan keyin bir yillik o'qishiga, bir ikkita kinolarga kirib, teatrlarga kirib aktyorlari ko'rib, mana shularga keyin qiziqish katta bo'lib, orzu havas qilib, yo'q endi nima deydi? Talant bor, o'ziga yarasha ko'rinishi bor. Menda eng uchqun olgani ko'rmayin bostim tikon milliy teatrida Erkin Komilov bilan Gulchehra Jamilova o'ynashgan. Shunaqangi yaxshi spektakl edi, aynan yoshlar uchun. Shunda qaror qilganmiz. Ana shunda qaror qildim. Men ham san'atkor bo'lsam, men ham shunaqa rol ijro etsam, mendan ham chiqarmikin? O'tiribman spektakl tomosha qilib, xayolimdan shu narsa o'tyapti-da. Tugagandan keyin kursdoshlar bilan chiqdik-da, shu zinasi haligachada esimda, zinada hamisha deb turinglar dedim. Hozir dedim, mana shu ikkita san'atkorimiz chiqadi, men ularga ishim bor dedim. Shundoq chiqib, meni zinadan tushib ketamiz deshganda yugurib bordim oldilariga deb. Juda ham yaxshi spektakl ekan, mana kursdoshlar bilan ko'rdik, ma'qul bo'ldi. Men ham artist bo'lmoqchiman. Lekin kulishdi. Erkin Komilov ustozi Saydani bo'lgan. O'sha kishi kitob bergan, berib, sen artistlikka ketmoqchi ota-onang qo'yadimi bobolaring degan. Sen so'ra degan. Buni qarangki, oradan vaqt o'tib, birgalikda qarang, bir sahnada. Ana. Xudoga shukr, Xudoga shukr. O'zi hayotimizda hech narsa bejiz sodir bo'lmaydi. Balki. Agar misol uchun mana shu do'konda ishlamaganingizda, do'kondan Toshkentga yuborilmaganida, balki aynan mana shu spektaklga tushmaganingizda, hammasi boshqacha bo'lishi mumkin edi. Mana Turkiyaga safar ham bir tomondan bejiz bo'lmagan. To'ppa-to'g'ri. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi buyurtmasiga ko'ra, Turkiya kinoijodkorlari bilan hamkorlikda Mendirman Jaloliddin tarixiy serial ustida ish olib borilmoqda. Mart oyida tasvirga olish ishlari boshlangan edi. Jasoratli sarkarda hayotidan hikoya qiluvchi ko'p qismli kinoasarda bir guruh o'zbekistonlik ijodkorlar qatori Saida Rametova ham suratga tushdi. O'zlari juda ham tarixiy rollar yaxshi ko'radilar. Teatrlarda ham UYC, Bibi xonim, shularni ko'rgan biz faxrlanib ketamiz. Keyin mana shu Jaloliddin Manguberdi ham mana o'tdilar nima kastingdan. Syomka deydilar opa. Ozgina mazalari qochib qoldi. Shamollatganman deb o'yladim-da. Yoki olib borishsa, hamma vrachlar bir-biriga qarayapti, professorlar qarayapti. Yonimda boboxonaga ham tarixchimiz ham til biladilar. Ularga qarab, bu qiz o'zi biladimi kasalini deyishibdi.
Endi o'zim ham ancha tushunib qolganman turk tilini. Noto'g'ri tushunayotgan bo'lsam kerak deyman-da. Balkim rostdan ham yosh shamollashmi yo oddiyroq kasallik bo'lsa kerak deyman-da. Tezroq ayting boboxon aka. Bular shuncha gap gapirdi. Nimaga siz jim turibsiz? Mayli men yarmisini tushundim, lekin yarmisiga tushunmayapman. Nima kasallik ekan menda? Ayting. Ular aytolmayaptilar deydi. Oxirgi Saidaxon sizda shunaqa saraton ikkinchi bosqichi uchinchiga o'tadigan anaqa yana uning ustiga zlokachественный dedilar ikki xil bo'lar ekan-ku u voy men o'lamanmi endi yashamaymanmi umrim tugadimi dedim keyin yo'q unaqa deb o'ylamang yaxshi niyat qiling ko'pchilik bu kasaldan sog'ayib ketgan eng keragi xafa bo'lmasligingiz kerak o'z vaqtida aniqlanganligi eng asosiysi o'shanga shifokorlarga professorlarga rahmat deyman sanda stress bo'lgan dedi 2 oyni ichida dedi mana shundan dedi bu o'sib ketgan dedilar Pandemiya sabab yuzaga kelgan sinovli kunlar Saidopani ham chetlab o'tmadi. Aktrisa yaqin jigarlardan ayrildi. Qadirdon hamkasblarini yo'qotdi. Koronavirus pandemiya bilan muqaddas qaynisinim Jumadlakiz singlisi olamdan 3 kunda shu koronavirus bilan 4-5 kundan keyin o'zimmi opam bir qorindan talashib tushgan opam mendan 1 yosh katta edi 64 ama 63 juda ham yaxshi bir mehribon bizani bir tirgakimiz edi-da suyanchimiz shuna yaxshi edi qizim alov edi shuna boshqacha edi katta qizim Xudo ko'rsatmasin farzand o'g'li hech kim orada Abdurayimni eshitdim. Endi Abdurayim ham joy jannatda bo'lsin. Juda ko'p spektakllarda partnyor bo'lgan bizda Abdurayim bilan. Ya'ni shaxsiy ko'p roli bo'ladi ya. Ha. Menga andishali bo'ldi, aql o'rgatasiz. Chelingizni yonini olasiz. Nech kun yig'layman, ichimga olaman. Keyin jumadlakingiz bu orada koronavirus deb ana qilishib o'zlari ham aytadilar shundoq nafas oldim tamom ketdim deb o'yladim dedilar-da. Telefondagi muloqot baribir bu boshqacha yonida bo'lsangiz boshqacha. Ha-da. O'sha orada masofa bor. Masofa ham bor orada. Hammalari yaxshi menga munosabatda bo'lishyapti. Hamma tomonlama mehr oqibat deysizmi, hurmat, izzat deysizmi? Mana o'zimizni Ozodbek Nazarbekov ularga ham rahmat. Qo'ng'iroq qilib so'rab turishibdi hamma anaqa ana Fathxillar rahmatli. Hali ham esimda har kun qo'ng'iroq qilardi. Opa, yaxshimisiz? Tuzalib ketasiz, o'ylamang. Xudo xolasa hali qaytib kelasiz. Sahnalarda birga rol ijro etamiz. Hali sizni katta-katta rollar kutyapti. Bardam bo'ling, kuchli bo'ling. Siz kuchli ayolsiz deb telefonni har kun qo'ng'iroq qilardi. O'sha yerda muolaja qilishni taklif etishdi, lekin siz rad etib, uyga qaytaman dedingiz. Ozodbek ham hammaliga aytishdi, Saida opa hech narsani o'ylamay, hammasini ular biza ana qilamiz. Rolingiz ham mana shu sog'ayganingizdan keyin davom ettirasiz. U yoqda qizlar Rano, Ishqil Firuza, Rayxona, hammasi yulduz o'zimiz qaraymiz deyshyapti navbat bilan navbat bilan. Yo'q, bo'ldi shu yerda qildiraman deb turibman-da. Endi butun dunyodan kelishar ekan, meditsinasi yaxshi ekan deb. Lekin bilasizmi, birdan yuragim anaqa bo'lib qoldi-da. Hammang unaqa bo'lsa ham, meditsinasi zo'r bo'lsa ham, umrim tugagan bo'lsa-chi, rizqim tugagan bo'lsa-chi. Men bilmaymanki, Alloh menga qancha umr berdi. Bolalarim, yurtim, vatanim voy. Men bitta qolib ketamanmi? Har xil xayol olib ketaverar ekanda. Xudodan yaxshi so'rayman, niyatlarimni yaxshi qilaman, so'rayman. Ana o'shanda shunaqa hayot shirinligi bilindi. Hamma ham yashagis keladi. O'lim haq, lekin darov o'lgis kelmaydi. Yashagis keladi. Hali aziz o'ylantirish kerak deyman. Navaralarim katta bo'lyapti, shularni o'zim turay, o'zim bosh qosh bo'lay.
Cumadla bilan kuşa kari. Bunları aitmeydi bana. Bunları işler bana aitmeydi bunlar bana. Ayağımı kapa buladı, aitmeydi bana. Ayacığım ben lisede. Samolottan gidip Toşkent'e sıradım ben liseye koydular, tiksirlerle bana. Ben yakışmam. Siz hiç ama kapa bu meyman için deme. Hiç makul olmam. Bir tasını kuda oldu dedim. Buna umurunu bilsin bunları. Balım kesel bulmasın dedim. Turta farzanım coyup deme kılsın dedim. Soğuk bulsun balılarım dedim. Nigarlarım arkamda kalsın deme. Yakında borib keldingiz. Ha, borib keldim. Mana ona ko'ring meni dedim. Soppa sog'man, yaxshiman dedim. Faqat ukol bilan tuzatishadi. Bo'ldi dedim. Bilasizmi, kasalligimni ham unutdim, Baxtiyorjon. U yoqda bo'ldi, o'ldim men endi. Hayotdan bo'ldi, ketdim deb turgan odam. Bu yoqqa kelgandan keyinchi kasalimni ham unutdim. Xuddi men soppa sog'dek, kasalim yo'qdek. Juda ham ko'p narsalarga sabr-toqatli o'zlarini tez qo'lga oladilar. Shunaqa kuchli ayol. Lichinilarni ham boshlaganlar, hammasida yaxshi, mana yaxshi bo'lib ketadilar. Bunga men ishonaman ham. Hozir ham Xudoga shukr yaxshi. Qarang, birinchi shu ishonch, kuch-quvvat, yaxshi kayfiyat. Men seni yengaman, men yashayman. Men hali ko'p ishlar qilishim kerak deb o'zingizga mana shunaqa gaplarni aytib pozitivni bo'lishingiz kerak ekan-da. Ham o'rgatishdi, ham aytishdi boshdan o'tganlar. Mana Xudoga shukr, yomon emas, birinchisi yaxshi o'tdi. Endi yana bitta narsaga men ixlos qilganman-da, ko'pchilikning duosi ham baribir ijobat bo'lar ekan, Baxtiyorjon. Ko'pchilikning duosi. 40 yil agar san'atda xizmat qilib kelayotgan bo'lsam, shunaqa muxlislarim qo'ng'iroq qilishadi. Yana hammasini qo'ng'irog'ini olaman. Kuch to'plab ular bilan gaplashaman. Rahmat. Qaytanga mana shu qo'ng'iroqlar sizga. Ha, ha. Kuchlar beradi. Dalda bo'lar ekan. Hammalari duoda biza dedi. Siz dedi kuchli ayolsiz, siz yengasiz. Xudo xolisa hali yana sahnalarda, seriallarda, kinolarda rol ijro eting. Biza yaxshi ko'ramiz deb shu gaplar ham, duolar ham haqiqatan odamga kuch beradi. Zuhra ko'z oldimda katta bo'lgan. Uni o'z qizimdek yaxshi ko'raman. Lekin baribir u bizga kelin bo'la olmaydi. Bir narsani alohida ta'kidlab o'tish joiz, kinodagi Saydaramiyatova boshqa qaynona, hayotda mutlaqo boshqacha qaynona. Ha, men butunlay boshqacha qaynonaman. Ha, mana 18 yil bo'ladi, Xudo xolasa kelin tushirganimga. Bilasizmi, mana men shu men kasal bo'lganimda o'g'illarim, kelinim, jumadlikingiz hammasi ukam menga qanaqa mehrli bo'lishdi, mehr oqibat ko'rsatishdi-da. Ammo lekin bitta narsa, kelinim sal mazasi bo'lmaganda doktorga boring dedim. Hech narsani o'zingizdan ayamang dedim. Shohsda eng keragi sog'liq dedim. Sizni 3ta farzandingiz bor. Mani o'g'lim sizni qo'lingizda. Darrov doktorga boring dedim. Doktorga borib kelgandan keyin bir kun, ikki kun ko'proq yotish kerak edi, yurish kerak emas deyishibdi-da. Menga gaz oldiga borish mumkin emas deyishgan. Qarang-da, endi hayotda-da. Keyin men nima qildim? Bir qozonni oldim, suv quydim. Jumadagi gazni yoqdilar. Yo'lini topish kerak-da. Yo, nimaga endi kasal kelinim u qilish kerak. Men ham kasalman deb o'tirganim yo'q. Hamma kartochka, piyoz bormi, hammasini yana to'g'rab yuvdim-da, qaynab chiqqandan keyin endi buni ana qiling. Ular ana qildilar-da. Shu bilan qarab sizga bir qozon shundoq mazali qaynatma sho'rva bo'lib turibdi. Ko'rdingiz, kelinim shu ahvolda ham turib kelyapti, ovqat qilaman deb. Kelin posha, ovqat tayyor dedim. Kirib ko'rib, voy chaqqon qaynanami deb u ham kuldi-da. Bir-birimizni bu hayotda to'ldirishimiz kerak. Bir-birimizga yordam berishimiz kerak. Bir-birimizga qalban, ruhan mehr oqibat ulashishimiz kerak. Ha, choy qo'yish kerakmi, tifalda qo'yaman. Mana yilib yugurib ishlarni ham qilyapman. Qancha ko'p ishlasangiz, mehnat qilsangiz, harakatda bo'lsangiz, u sog'lig'ingizga ham yaxshi. Mana 63 ga chiqib, hech qachon bir og'ir kasal xastal bo'lmaganman. Shamollash bo'lardi, o'tadi, ketadi, tamam. Sakrab-sakrab yuraman, u sahnada ham, xizmatlarda ham hamma vaqt. Momojon, bir tush ko'ribman deng. Ha, qanday tush? Qo'limda qush, boshimda toj. Tangda hush qarasiz aylanay. Voy, nimasini aytasiz? Qo'limdagi qush kelinga farzand bo'lsin. Iloyo, iloyo aytganingiz kelsin. Amin. Alloh. Boshimdagi toj kuyovga toju davlat bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Farishtalar amin deyarsin. Amin. Alloh akbar. Voy, voy.
Saydoba, bu yil mustaqillik bayrami arafasida yuksak mukofot bilan taqdirlandingiz. Xursand bo'ldim, Baxtiyorjon, juda ham xursand bo'ldim. Mehnat shuhrat ordeni. Siz uchun kutilmagan xabar bo'ldi. Ha, kutilmagan xabar bo'ldi. Aynan o'sha kimyoterapiyalarni anaqa qiladigan, mana shu jarayonda yurgan paytimda nima bo'ladi, nima qo'yadi, baribir o'ylaysiz-ku. Xursand bo'ldim. Bu ham menga, bilasizmi, 50% o'zimni tutishda, ishonchda, hayotga yana ham bo'lgan qiziqishim, yashashim kerakligi, yana ham ko'proq mehnat qilishim kerakligi rosa kuch berdi. Ijodiy rejalar bilan ham bandsiz. Hozir garchi serialda birinchi mavsumda barcha qismlarda rol ijro etmagan bo'lsangizda, bizga ma'lum bo'lishicha ikkinchi faslida nasib bo'lsa, yana o'zingiz Xudo xolasa, albatta. Ishtirokingiz bilan mana shu rolni ijro etasiz. Albatta, Xudo xolasa, ular ham kutishyapti. Mana birinchi mavsumi yarmisini ijro etdim, yarmisini endi boshqa aktrisa ijro etadi. Ikkinchi mavsumdan yana o'zingiz kelasiz deb kutib turishibdi. Niyatlarim katta hali, umidlarim katta. Yayrapam bilan bitta xonada edim. Yayrapam ham Xudo rahmatsin 90lagacha yuridilar. 20 yil bitta xonada bo'ldik-da, grimxonada kirib kelardilar-da. Agar sal mundoqroqsa, Saida dirdilar. Asankangni tutgin, mana mundoq yurgin, mana mundoq bo'lgin deb tushuntirib o'rardilar-da. Sal bir xapibsa kulib yurgin. Men Xudo xolasa 90 yoshgacha sahnalarda yuraman. 90 yoshgacha rol ijro etaman. Mana shunaqa pozitivni o'zlariga grimxonaga kirishlari bilan shu gap aytsalar, mana men mundoq qilib o'tirganim, darom mundoq bo'lardim de. Bo'ldi, Yayrapa, aytganingizni qilaman, mana kulib o'tiraman. Men ham 90 gacha yashayman derdim-da. Niyatga ko'p narsa bog'liq. Niyatga ko'p narsa bog'liq. 90 yoshgacha yashadilar-da. 90 yoshgacha rol ijro etdilar. Mirzo Ulug'bekda rollari shunaqa yaxshi chiqdi-da. Bitta ham tekstdan ham adashmadilar-da. Qarang, yaxshi niyatda gap ketdi ekan. Qaynonangizman. Biroq juda kam turasiz xizmatimizda. Xizmatingiz bizga sharaf, Valida Sultan. Shularni yo'lini bersin bizaga ham. Juda ham hayot shirin. Arzimagan narsalar uchun shirin hayotimizni hech qachon o'zimiz zaharga aylantirmaylik. Xudo xohlasa barchasi nasib qiladi o'zingiz. Ilohim nasib. Farzandingiz nabiralar to'yida bosh bo'lasiz. Inshaalloh. Kimgadir kerakligingni his qilish bu juda katta baxt. Siz chindan ham baxtli insonsiz, chunki muxlislaringizga keraksiz va eng asosiysi yaqinlaringizga. Xudoga shukr, Xudoga shukr. Kerakligimni sezdim. Men ularga kerak bo'lay, ular menga kerak bo'lsin. Ana aytadi, bahorlar shamolin asraydi. Buloqlar zilolin asraydi. Bulutlar hilolin asraydi. O'zingni oilang uchun asragin. Tiriklik eng buyuk inoyat. Umidsiz yashamoq jinoyat. Azizim, bu dunyo omonat. O'zingni yor uchun, farzand uchun asragin. Ro'zg'orim but bo'lsin desangar, baraka qut bo'lsin desangar, qiblam shu yurt bo'lsin desangar, o'zingni yurt uchun asragin. O'zingni o'zing uchun asragin. O'zingni doim bir-biring uchun asragin, asragin, asragin. Biz uchun o'zingizni asrang, sizga mustahkam sog'liq tilaymiz va yangidan yangi rollar bilan uzoq yillar davomida bahramand etishingizga ishonchimiz komil va buni chin dildan tilab qolamiz. Rahmat, Baxtiyorjon, rahmat. Sog'-salomat bo'ling. Rahmat. Ulda opa 48 yil oldin 6 oylik chaqaloqini tashlab ketgan. Balam tashlab ketmayman hech qachon. O'tong'ich farzandi borligini yillar davomida hammadan yashirgan. Hech aytmadi-ku. Hatto o'g'illari ham bu haqda bilmasdi. Hayron bo'lasan-da. Shunaqa bo'ldi. Birgina surat barchasini o'zgartirib yubordi. Yig'lavordan rasmni ko'r. Nega ayol to'ng'ich bolasini Surxondaryoda qoldirgan? Farzandini izlamaganligining sababi nima? Bugun Solijon aka onasini qabul qiladimi? Ulda opaning ikkinchi turmushidagi bolalarichi? 48 yil yashirilgansa, 48 yil kutilgan uchrashuv. Xayrli oqshom jamoasi Qoraqalpog'istonda. Barcha tafsilotlar dasturimizda.